Mediaplayer'da yana bitta emas, ko'p tushunchalar bor. Hop, biz tanishadiganimiz Mediaplayer set on completion listener degan tushuncha bor. Ya'ni biz qo'yayotgan media uni tugash kerak. Ya'ni tugagandan keyin masalan bildirib turadigan funksiya ham bo'ladi. Masalan set on completion listener. Buning ichiga new Mediaplayer on completion listener. Endi buning ichida biza nimani olsa bo'ladi? Buning ichida masalan media playerimizni boshlangan, ya'ni tugagan, hozir biz qiladigan mashqimiz masalan media playerda muzikamiz tugagandan keyin, ya'ni ashulamiz tugagandan keyin uni necha sekund davom etganini olsa bo'ladi. Masalan yoki qachon tugaganini bildirib turish uchun toast message bersa bo'ladi demoqchiman. Endi uning uchun birinchi in duration degan o'zgaruvchi masalan e'lon qilamiz. Undan keyin biza mp, ya'ni media player hamda mp degan o'zgaruvchiga olyapti. Biz shuni ishlatib ketsak bo'ladi media player. Ya'ni ko'rib turganinglardek get duration bor. Hop, endi get durationdan keyin biz toast message'ga biz faqat string fayllarni berishimiz mumkin. String fayllarni berishimiz majburiy bo'lgani uchun biz hozir string duration, ya'ni string m duration degan string anaqa hosil qilib olamiz. Unda string value of, hammamiz yaxshi bilganimizdek, durationni string value of ni olamiz. Endi biz toast message bersak, toast message'ni nima beramiz? Masalan duration deymiz plus m duration. Xuddi shu toast message bersak, biz hozir shu muzikamiz tugagandan keyin shu nima deymiz, muzikamiz tugaganligi haqidagi xabarni toast message olish imkoniyatiga ega bo'lamiz. Hozir tekshirib ko'rsa bo'ladi. Xo'p. Biz ishga tushdi. Endi ko'rib turganinglardek, ashulani qo'ysa, mana ashula o'z nihoyasiga yetdi. Men boya qo'ydim. Endi mana ko'rganinglardek durationni oldi. Endi keyingi qismga o'tamiz. Hop, mana ko'rib turganimizdek toast message ham oldi. Endi toast message olganimizdan keyin media playerda, ya'ni muzika yoki kinolarda bitta yana nozik jihati bor. Ya'ni nima bu? Biz agar programmadan, appdan chiqib ketganimizdan keyin bizda cache'da, ya'ni storage'da, app, ya'ni device storage'da, ya'ni nima deydi? Xotirasida shu narsa qolib ketishi kerak emas. Biz tozalab chiqib ketishimiz kerak va barcha bizdan keyingi bo'layotgan amallarni to'xtatib, telefonga og'irligi tushmaydigan qilib, destroy qilib chiqib ketishimiz kerak, to'g'rirog'i. Shuning uchun bizda agar ahamiyat bergan bo'lsanglar, u darsimizni boshida on destroy funksiyasi haqida gaplashganmiz, o'zi appda bor. Endi biz shu yerga tekshirib qo'yamizki, agar media player 0 ga teng bo'lmasa, ya'ni 0 qiymatga ega bo'lmasa va media player playing holatda bo'lsa, ya'ni media player yoqiq holatda bo'lsa, biza nima qilishimiz kerak? Media playerni stop qilib ketishimiz kerak, ya'ni to'xtatishimiz kerak. Start emas, stop, uzr. Stop qilishimiz kerak va media playerimizni qaytadan release'ga, ya'ni 0 ga tushirib qo'yishimiz kerak. Va media playerni xotirada joy olmasligi uchun 0 ga tenglashtirib qo'yishimiz kerak. O'shanda bizda appdan, ya'ni bizani programmamizdan chiqib ketganimizdan keyin, telefonimizdan keyin hamma narsa o'zini boshiga 0 ga qaytib qoladi va hech qanaqa og'irliksiz ishlaydigan bo'ladi. Umuman media playerlarda mana shunaqa har xil applarda muzikaga yoki kinoga bog'liq mana shunaqa anaqalarda xuddi shunaqa yo'nalishda storage tozalanib ketiladi. Bu ancha yengillik olib keladi. Endi buni tekshirib ko'ramiz har doimgidek. Appimiz ishga tushdi. Appimiz. Endi buni tekshirib ko'ramiz. Appimiz yaxshi ishlayapti. Endi destroy funksiyasining appdan chiqib ketamiz. Mana appdan chiqib ketishimiz bilan barcha anaqalar tozalanib chiqib ketdi, 0 qilindi. Endi qaytadan qo'ysa yana boshidan qo'yiladi. Hop, endi keyingi qismga o'tamiz. Hop, endi bu kodimiz ham, ya'ni bu amalni ham bajardik desa ham bo'ladi. Endi biz yana appimiz, ya'ni hozirgi media playerga sal chiroy deydimi, nima?
sal dizayn qo'shish uchun sikbar bilan amalni bajarib ko'ramiz. Ya'ni muzika qo'yilayotganda sikbarni qayoqqa olib borsa, o'sha muzikani qo'yib berish kerak bo'ladi. Hop, eng bor uzr, sal shamollash bor. O'sha hop, mayli. Hop, o'tib ketdi. Endi sikbar qo'yamiz har doimgidek. Hozir bizning dizaynimiz yoqilsa, xudo xolasa, sal kompyuterim necha marta aytib o'tganman, sal sekinroq ishlaydi. Endi sikbarni qo'yamiz. Masalan, uni farqi yo'q qayerga qo'yishimizni. Sikbar elementini qo'yib bo'lganimizdan so'ng uni o'sha match parent qilib qo'ysak, undan ham yaxshi bo'lib ketadi. Bu batting ekan. Widthni match parent qilib qo'ysak. Xo'p, mana. Endi sikbarimiz qo'ydik. ID'si sikbar ekan. Birinchi Java'da qiladigan ishimiz ID'ni olish edi. ID'ni olamiz. Xo'p. Xo'p, birinchi sikbarni e'lon qilishimiz kerak. Private sikbar. Endi sikbar elementini find view by id rid sikbar olganimizdan keyin biz nima qilamiz? Sikbar elementiga biza set max degan o'zini anaqasi bor edi. Biz sikbar haqida gaplashganda buni aytib o'tganmiz, adashmasam. Sikbarni maksimum qiymatiga nimani beramiz? Tushuntirganinglardek, Mediaplayer get duration, ya'ni Mediaplayer uzunligini sikbarni uzunligiga to'g'rilab qo'yamiz. O'shanda sikbar Mediaplayerimiz necha minutli bo'lsa, ya'ni muzikamiz necha minutli bo'lsa, biz ham o'sha qiymatdagi sikbarga ega bo'lamiz. Endi sikbarga buni tenglashtirgandan so'ng sikbarni o'zini set on sikbar change listener degan anaqasi bor, metodi bor. Unda biza sikbar on sikbar change listener va on progress paytida, ya'ni progress bo'layotgan paytda biza nuqta sikbarni yurg'izganimizda muzikamizni o'sha nuqtasiga borish kerak. Ya'ni o'sha qiymatini olishimiz kerak. Endi birinchi navbatda biz nima qilamiz? Biz tekshiramiz. Agar from user, ya'ni boolean qiymatga ega true bo'lsa davomimiz, mana bu qiymatdan foydalangan holda, agar true kelsa from userdan Mediaplayer seek2 degan o'zini anaqasi bor, metodi so'yam bo'ladi. Progressga to'g'rilab qo'ysa, biz muzikani sikbar yurg'izganimizda shu muzikani to'xtagan joyiga, ya'ni qismiga boshlab ketishimiz mumkin yoki o'tkazishimiz mumkin. Umuman sikbarni ishlatish qoidasi. Endi hozir buni Androidda device'imizda tekshirib ko'ramiz har doimgidek. Hop, mana appimiz ishga tushdi. Endi muzikani qo'yib ko'rsak, yaxshi ishlayapti. Endi sikbar yurg'izib ko'ramiz. Sikbarimiz o'sha o'zini progressida bunaqani olib ketyapti. Yaxshi ishlayapti. Pauza ham ishlayapti. Play ham ishlayapti. Hamma funksiyalari hozir biz qo'ygan funksiyalar ishlayapti. Hop, endi muzika tugagandan keyin mana ko'rib turganimizdek durationni olyapti va durationni ahamiyat bergan bo'lsanglar, 2 safardan beri u millisekundlarda olyapti. Agar biz uni qiymatini 1000 ga bo'lib qo'ysak, bizga necha sekundda bo'lganini olib beradi. Endi keyingi darsda shu yana Mediaplayer haqida yana gaplashamiz. Ya'ni sikbarni muzika bilan bir qismda shu boshlanib, o'sha yurib, boshlanib ketishi haqiqiy Mediaplayer app'dagi o'sha funksiyalarni qo'shib chiroyli qilishga harakat qilamiz.